Ana, o 12. Toshkentda 12 yoshli qizchaning jasadi qotillik alomatlari bilan topildi. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan mazkur sovuq xabar odamlarni larzaga soldi. Voqea esa aynan mana shu hududda ro'y berganligi aytilmoqda. Ma'lum qilinishicha, holat kecha, ya'ni 31-yanvar kuni poytaxtimizning Yangi hayot tumanida sodir bo'lgan. Biz qizaloqning yaqinlari bilan bog'lanib, holatni to'liqroq o'rganish maqsadida voqea sodir bo'lgan manzilga bordik. Marhumaning yaqinlarini bizga ma'lum qilishicha, qizaloq kecha kechqurun yashash manzilidan uncha uzoq bo'lmagan, aynan mana shu teshikdan topilganligi aytilmoqda. Bugun internetda tarqalgan mazkur videoda siz qizchani uyi tomon ketayotganligini, uning ortidan esa erkakni qizchaga qarab qo'li bilan qandaydir ishora qilganligini ko'rish mumkin. Marhumaning ota-onasi janoza marosimi bugun o'tkazilganligi, ushbu voqeadan chuqur qayg'uda bo'lganligi sababli ular bizga bir necha kundan so'ng intervyu berishlari mumkinligini ma'lum qilishdi. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan video, ya'ni qizchaning uyi tomon o'tib ketayotgan aks etgan holat esa aynan mana shu yerda yuz bergan. Uning bu harakatlari ushbu ko'chadagi kuzatuv kamerasiga tushib qolgan. Qizchaning yaqinlarining ruxsati bilan biz marhuma topilgan hududni ko'zdan kechirdik. Xo'sh, aslida voqea qanday ro'y bergan? Bu haqda bizga qizaloqning qarindoshi gapirib berdi. Ishdaydik. Ishdan xabar keldi, jiyanim maktabdan chiqib yo'qolib qoldi. Uyga kelmadi degan xabar eshitdi. Qidirdik, qidirdik. Odamlar, insonlar, qo'ni-qo'shnilar yordam berdi, rahmat. Endi achinarli holat shu. O'zimizni qo'shnimiz, o'zimizni ko'zimiz oldida yurgan ukamiz, o'zini singlisidek bo'lgan qizni azgina qiynab qo'yganda, bu Allohga ham xush kelmaydi lekin. Erkak kishi bo'lib turib, ayol kishiga kuch yetgan bu erkak emas menimcha. Shuni bilaman. Nima deyman, oila a'zolarimizga hammaga sabr tilaymiz. Qidiruv bo'limidan kelib, kuchuklarni olib kelib shu amallab chiqib topib oldi işte. Yordam berishdi, kattakon rahmat. U prosta shunaqa bola edi, mana stroyka, stroyka keladi, ishlab yurardi, ichardi, ko'p ichardi. Holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokurorining matbuot kotibi Hayot Shamsuddinov quyidagicha izoh berdi. Mazkur holat yuzasidan Yangi Hayot tuman prokuraturasi tomonidan Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi V va Z bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat ishi bo'yicha gumonlanuvchi shaxs 29 yoshli erkak Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Ma'lumot o'rnida gumonlanuvchi shaxs marhumaning xonadonida 2022 yilning yoz oylarida yollanma ishchi sifatida ta'mirlash ishlarini amalga oshirgan. Mazkur ish bo'yicha haqiqatni aniqlashga to'sqinlik qilish holatlarini oldini olish maqsadida fuqarolarning sha'ni va qadr-qimmatini kamsitadigan ma'lumotlar va boshqa tafsilotlar oshkor qilinmaydi. Biz ushbu voqeaning batafsil tafsilotlariga ko'rsatuvimizning keyingi sonlarida yana to'xtalamiz. Odamzod shu darajada vahshiy bo'lishi mumkinmi? Ochig'i bu holatni suratga olish bizga ham oson bo'lmadi. Marhumaning yaqinlarini bizga ma'lum qilishicha, qizaloq bugun peshin namozi vaqtida so'nggi manziliga kuzatilgan. Milliy telekanali va Millar dasturi qizaloqning yaqinlariga chuqur hamdardlik izhor etadi.